Hozir insonlar o'rtasida hayvon qilmaydigan ishlarni qilayotganlari bor. Xudoy taboraka va taolo harom qilgan narsani qilayotganlari bor. Ya'ni buni qilib mazza qildim deb yurganlari bor. Faxrlanib yurganlari bor. Ayollar zinodan bola orttirib bolasini alla qayerlargadir tashab ketyapti. Buni inson qilyapti, shuni hayvon qiladimi shuni? Qani bizlardagi xudodan qo'rqinch? Qani uyalish? Qani Allohni oldida bizlar o'zimizni haddimizni bilishligimiz? Alloh subhanahu va taolo bandalariga qiladigan ibodatlarini belgilab, mana bundoq qilsan, paylon paytda qilasan, mana bu ishlarni qilmaysan, mana bular harom deb hamma halol va haromni o'rtasini ajratib turib bizlar va tilka hududulloh deydi. Mana bu sizlarga Alloh taboraka va taoloni belgilab qo'ygan hudud chegaralari deydi. Endi kimiki mana shu Alloh belgilab qo'ygan chegaradan o'tsa, haddidan ossa, Alloh buyurgan ishni qilmasa, buyurgan ibodatini qilmasa, qaytargan gunohini dan qaytmasa, ichmagin degan arog'ini ichsa, chekmadigin degan narsani cheksa, bu azob alimga ro'baro bo'ladi. Buni albatta azobliman deb Alloh taolo o'sha bandalarga jahannam azobini Alloh taolo va'da qilyapti. Sizlardan iltimos qilib so'ramoqchi edim. O'g'lim Mahmudjonov Sulton Murod 1 yoshi 5 oylik bo'ldi. 1 yildan beri kasal davolab kelyapmiz. Gidrosefaliya deb diagnoz qo'yishgan. Endi buni Hindistonga olib borib davolab kelishimiz kerak ekan. Qo'l oyog'i harakatlanmaydi. O'zi bemalol nafas ola olmaydi. Mana traxostoma degan trubka qo'ygan. Shu bilan nafas oladi. Buni tez-tez tozalab turamiz apparatda. Shunga murojaat qilib, iltimos qilib so'ramoqchi edim. Sizlardan shu bolamga yordam berib oyoqqa turib ketishi uchun yordam beringlar. Yaxshi insonlar. Sizlardan iltimos qilib so'rayman. Shu bolamni tuzatib oyoqqa turg'izishim uchun sizlarning ko'magingizga muhtojman. Iltimoslardan yordam beringlar. Men ham bolam tengdoshlariga o'xshab yugurlab yurib yurishini xohlayman. Yurishini. Shu bolam tengdoshlariga o'xshab yursin. Yugursin, sizlarga o'xshab bu ham saxovatli inson bo'lib, katta bo'lib yurtimizga xizmat qiladigan bola bo'lsin, iloyim. İnşallah.